körsatkıçlı və logaritmik funksiyalar. Onda dastlab körsatkıçlı funksiyalarını görüb çıxarmız. Burada həm birinci bunu körsatkıçlı funksiyanın tarifi, hasarları və grafiyi toplanıb ötəmiz. Quyudakı funksiya körsatkıçlı funksiya deyilir. Y bərabər a dərəcəsi x. Burada a burada son, bu noldan katta və bir gətəyin bulmayan son. Nə misal keltirəmiz. Məsələn, y bərabər 1 taqsim 2 dərəcəsi x. Burada a 1 taqsim 2-yə teng bo'layapti. Yoki bo'lmasa y bərabər 5 dərəcəsi x. Burada a 5-yə teng bo'layapti. Yoki y bərabər 0.7 dərəcəsi x. Burada a 0.7-yə teng bo'layapti. Shu ko'rsatkich funksiya, ko'rsatkichli funksiya deb yuritiladi. Bu funksiya quyidagi xossalarga ega. Birinchi xossasi aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikkacha. Ya'ni x ning barcha qiymatlarida aniqlangan. Ya'ni bu x ning ixtiyoriy boradoringa, ya'ni ixtiyoriy x da biz funksiyaning qiymatini hisoblay olamiz. Bu funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Juft emas degan nima degan? Qachon funksiya juft bo'lardi? Funksiya juft bo'lishi uchun bitta sharti aniqlanish sohasi simmetrik bo'lishi kerak va aniqlanish sohasidan olingan ixtiyoriy x da f minus x f x ga teng bo'lishi kerak edi. Hadi biz funksiyada bu tenglik bajarilmaydi. Ya'ni a darajasi minus x a darajasi x ga teng bo'lishi kerak. Funksiya juft bo'lishi uchun x ning barcha qiymatlarida mana bu tenglik bajarilishi kerak. Ha bu tenglik bajarilmaydi. Demak juft ham juft emas, tog' ham emas. Tog' bo'lishi uchun funksiyaning aniqlanish sohasi simmetrik bo'lishi kerak. Simmetrikligi tushunarli, bu oraliq simmetrik. Funksiya tog' bo'lishi uchun x ning ixtiyoriy qiymatida f minus x minus fx ga teng bo'lishi kerak edi. Bu tenglik ham bajarilmaydi, chunki a darajasi minus x minus a darajasi x ga teng emas. Bu yerda manfiy son turibdi, chap tomonda esa musbat son turibdi. Demak, juft ham emas, tog' ham emas. Agar a birdan katta bo'lsa, u holda funksiya o'suvchi, 0 bilan 1 orasida bo'lsa, u holda funksiya kamayuvchi bo'ladi. Misol, a birdan katta bo'lsin, y barobar, masalan, 2 darajasi x. O'suvchi degan funksiyani grafigi yuqoriga ko'tarilib boradi. Bu holda o'suvchi bo'ladi. Agar 0 bilan 1 orasida bo'lsa, misol uchun y barobar 0.8 darajasi x. Funksiya kamayuvchi bo'ladi. Ya'ni kamayuvchi degani funksiyaning grafigi pastga tushib boradi degani. Masalan, mana bunday ko'rinishda. Pastlab boradi grafik. Quyidan chegaralangan, yuqoridan esa chegaralanmagan. Quyidan chegaralangan a darajasi x musbat, x ning barcha qiymatlarida bu son musbat, shu sababli quyidan chegaralangan. Yuqorida chegaralanmagan, ya'ni qiymati xohlagancha katta bo'lishi mumkin. Navbatdagi xossasi, eng katta qiymat ham, eng kichik qiymat ham yo'q. Navbatdagi xossasi, funksiya uzluksiz. Keyingi xossasi, 7-chi xossasi, qiymatlari sohasi 0 dan plus cheksizlikkacha. Keyingi xossasi quyidan qabarroq. Va funksiyaning grafigi quyidagicha. Agar a birdan katta bo'ladigan bo'lsa, u holda bu funksiyaning grafigi quyidagi ko'rinishga ega. X 0 ga teng bo'lganda qiymati 1 ga teng. Agar a 0 bilan 1 orasida bo'ladigan bo'lsa, u holda bu funksiyaning grafigi quyidagi ko'rinishga ega. Biz ayrim xossalarni mana shu grafikda ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikkacha. Funksiya juft emas, chunki juft funksiyaning grafigi y o'qiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Bu grafik y o'qiga nisbatan simmetrik emas. Bu yerda ham shuni ko'rishimiz mumkin. Tog' emas, tog' funksiyaning grafigi koordinatalar boshiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Bu grafiklar unda emas. Demak, funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Agar a birdan katta bo'lsa, grafik o'suvchi. Agar 0 bilan 1 orasida bo'lsa, a bu holda funksiya kamayuvchi. Navbatdagi xossasi quyidan chegaralangan,
Grafik x o'qidan yuqorida yotibdi, nuldan katta, quyidan chegaralangan. Bu yerda ham quyidan chegaralangan, nuldan katta. Yuqoridan chegaralanmagan, lekin qiymati xohlagancha katta bo'lishi mumkin. Biz grafikni bir ma'lum bir biragini chizdik, lekin xohlagancha katta bo'lishi mumkin. Bu yerda ham yuqoridan chegaralanmagan. Funksiya. Navbatdagi xossasi eng katta qiymat ham, eng kichik qiymat ham yo'q. Quyidan nuldan chegaralangan. Lekin shu bilan birgalikda 0 ga xohlagancha yaqin kelishi mumkin. Mana bu holda ham 0 ga xohlagancha yaqin kelishi mumkin. Yaqinlashishi, yaqin kelishi mumkin. Lekin 0 dan katta, 0 ga teng bo'la olmaydi. Bu yerda ham 0 ga teng bo'la olmaydi. Shuning uchun eng kichik qiymati yo'q. Eng katta qiymati ham yo'q. Xohlagancha katta bo'la oladi. Bu funksiyaning qiymati har ikkala holda ham xohlagancha katta bo'la oladi. Demak, yuqoridan chegaralanmagan. Uzluksiz. Albatta uzluksizlik bu nozik tushuncha. Biz bu yerda tasavvur hosil qilish uchun quyidagilar bilan chegaralanamiz. Funksiyaning grafigini qalamning uchini qog'ozdan ko'tarmasdan chizish mumkin. Mana shunday tasavvur hosil qilish uchun shu bilan chegaralanamiz. Demak, uzluksiz deganda biz hozircha shuni tushunamiz. Ya'ni qalamning uchini qog'ozdan ko'tarmasdan grafikni chizish mumkin. Masalan, bu yerda ham grafikni chizish mumkin. Qiymatlar sohasi 0 dan plus x gacha. Qiymatlar sohasi bu grafikning y o'qidagi proyeksiyasi. 0 dan plus x gacha. 0 ga teng bo'la olmaydi. 0 dan plus x gacha. Quyidan qavariq. Buni aytib o'tamiz. Quyidan qavariq. Ya'ni funksiyaning grafikidan ixtiyoriy ikkita nuqtani oladigan bo'lsak va ularni kesma bilan tutashtirsak, bu holda funksiyaning shu nuqtalar orasidagi bo'lagi, grafikning shu nuqtalar orasidagi bo'lagi mana bu kesmadan pastda yotadi. Quyidan qavariq. İxtiyoriy ikkita nuqtasini olib tutashtiradigan bo'lsak, holda grafikning shu nuqtalar orasidagi bo'lagi mana shu kesmadan pastda yotadi. Yo funksiyaning grafigi quyidan qavariq.